Assalomu alaykum, o'rtoqlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, yaxshi yotib turdinglarmi? Bundan oldingi история mni ko'rdinglarmi? Отзыв ni ko'rib, o'zim ham xursand bo'lib ketdim. Mani reklamam orqali shunaqa natijaga erishgandan boshim osmonga yetdi, to'g'risi. Hali ishonmaganlar ishonib o'tiraveringlar, lekin daromadga chiqqanlar vo daromadga chiqyapti. Bunaqa отзыв lar juda ham ko'p. Man bor yo'g'i 900 ming eng ko'p daromadga chiqqanini, 20 kun ichida eng ko'p daromadga chiqqanini qo'ydim. Uyda o'tirgan holda hech narsaga pul bermaysiz, pul tikmaysiz, registratsiya bo'lish tekin, o'rganish tekin, hamma narsa абсолютно tekin bo'lgan profilni qoldiryapman sizlarga. Bundan oldin ham necha marta tavsiya berdim, mana yana bir marta tavsiya beryapman, chunki ishonchli. Bu qizga juda ham yaxshi ishonaman. Man anchadan beri taniyman bu qizni, xarakteri ham zo'r, erinmasdan gapirib berishdan charchamaydi, o'rgatishdan charchamaydi. Bir marta registratsiya bo'lganinglar bilan gap salom alik tugadi, yo'q, doimiy muloqotda bo'lib turadi. O'tib olinglar shu profilga, so'ranglar, qanaqa ishlasa bo'ladi deb, qo'shilib olinglar, sizlar ham chiqasizlar.